kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari 69 test 13.8 uch gram x noma'lum ma'lum massadagi Y va 1.2 butun ikki gram bir butun ikki mol zetlarning to'liq reaksiyasi natijasida 42 ikki x 3 Y Z6 tarkibli modda hosil bo'ldi Z ning molar massasini hisoblang Y ning molar massasi berilgan ekan yigirma yetti gramm deb demak ushbu birikmada ko'rib turibmiz y ni indeksi bir yonida hech qanaqa son yo'q mana bu degani bir degani va bir butun ikki mol berilgan z bizaga zetdan oltita bor bu birikmada demak moddani moli moddani moli bir butun ikkini oltiga bo'linganiga teng bo'ladi bu nol ikki bo'ladi agar modda nol ikki mol bo'lsa nol ikki mol bo'lsa o'shanda x o'shanda x 0.6 mol bo'ladi y 0.2 mol bo'ladi va z 1.2 mol bo'ladi ya'ni indekslarga ko'paytirib chiqiladi moddani moli 0.2 bo'lsa ichidagi atomlarning mollari indekslarga ko'paytiriladi mana 0.2 mol, mol moddada 0.6 mol x bor 0.2 mol y va 1.2 butun ikki mol z bor mana shundan foydalanib bir butun ikkini oltiga bo'lib demak buni moylini topa oldim endi z ning mallyar massasini hisoblang deyapti zetni bizaga massasi aytilmagan bo'lmasa Bu bir butun ikki moyli shuncha massa bir moyli qanchaga proporsiya qilib topgan bo'lardik lekin umumiy massa bor o'n uchu sakkiz gramm x ham bor va igrkni ham topa olish mumkin chunki yigirma yetti gramm berilgan y nol ikki mol bo'lsa agar yigirma yetti grammi bir mol deb aytilyapti bizaga de, mana bu yerda bir mol berilgan nol ikki molni massasini hisoblaymiz besh butun to'rt gramm chiqadi endi x ixni massasi berilgan x ixni massasi demak modda o'zi x y va z dan tashkil topgan x ixni massasi o'n uch butun sakkiz gramm yrikni massasini topdik besh butun to'rt gramm Z zetni massasini qanday topamiz moddani umumiy massasi bor 42 g. demak umumiy massadan ayiramiz mana bu ikkita massani 42 ikki ayrilgan o'n uch ayrilgan besh bu yerda Z zetni massasi kelib chiqadi 22.8 g kelib chiqadi 22.8 g Z 1.2 gram, gram. moyligini bilamiz mana bu yerda aytilgan Z zetni moi mana bu yerdan ham boy yozgandik bir butun ikki mol bu bir molini massasini hisoblaymiz bu yerda o'n to'qqiz gramm kelib chiqadi demak o'n to'qqiz gram degani bu ftor degani demak ftorni bitta atomini massasi o'n to'qqiz lekin bizaga uni so'ramayapti faqat atom massasini so'rayapti yoki z atomini bir molini massasini so'rayapti malyяr massasi bu 19 to'qqiz gramm bo'ladi Said Joe.